Assalomu alaykum, qizlar! Bugungi darsimiz smoky eyes makiyaji. Birinchi bo'lib, har doimgidek qoshlarimizni gelda tepada tarab olamiz. Undan keyin konsilerda qoshlarimizga forma berib olamiz. Forma berib, qosh bilan ko'zni orasini ajratib chiqamiz. Тень larimiz стойкий turishi uchun pudrada konsilerni ustini quritib va highlighter bilan surib chiqamiz. Ko'zlarimizni makiyajga tayyorlab bo'lgandan so'ng, yuzlarimizga mana shunaqa Shea Butter bazasidan foydalandim. Yaxshilab yuzga surib, yedirib chiqamiz. Undan keyin тональный ni ham sponjda, nam bo'lgan sponjikda yaxshilab urib, yedirib chiqamiz. Undan keyin bo'lsa кремовый korreksiya. Кремовый korreksiyani mana shunaqa Beautiful кисти da man chizaman. Ko'rib turganingizdek, quloqni boshlangan qismidan boshlab yuzni yarim shakligacha chizib va burunlarimizni mana shunaqa videoda ko'rsatilgandek forma berib chiqamiz. Peshona qismi bu qizda juda ham kattaroq bo'lganligi uchun peshona qismiga ham berib oldim va undan keyin sponjikda кремовый korreksiyamizni yedirib chiqamiz. Undan keyin pudra, mana shunaqa Beautiful кисть lari va Flormar pudrasidan foydalanib, yuzni quritib olamiz. Кремовый korreksiyalarimiz tugagandan so'ng сухой korreksiya bilan ishlaymiz. Manda Pupani paletkasi va Ludovic кисточка si. Ko'rib turganingizdek, skulptordan foydalanib, yuzga forma berib olaman. Yana ham o'shanda yuz formasi judayam идеальный chiqadi. Undan keyin румяна ni ham персиковый rangidan foydalanib, yuzga свежесть beramiz va highlighter zonalarimizga highlighterlarimizni surib chiqamiz. Undan keyin ko'zlarimizga navbat. Manda mana shunaqa Patrikda тень. Patriktani ko'rib turganingizdek, холодный rangidan olib, butun qovoqlarimiz bo'ylab yoyib chiqamiz. Bu smoky texnikasi. Smoky eyes deganda полный ko'zlarni yoyib, тень larni yoyib suriladi. Avvalgi darslarimizda yarim qovoqgacha surilgan bo'lsa, bunda butun qovoqlarga to'q ranglar bilan ishlaymiz. Birinchi, ikkinchi rangni полный qovoqga surib chiqqanimizdan so'ng, mana shunaqa коричневый каял da kipriklarimizni ildiziga chizib chiqamiz va Beautiful кисточка sida ko'zni detalni ishlaymiz. Chizib chiqqan karandashimizni tepaga qaratib yoyib chiqamiz va undan so'ng yana ikkinchi rangimiz bilan ustini тень bilan закреплять qilamiz va uchinchi rangimizni ham коричневый rangdan foydalanib, tepaga qaratib, qovoqlarimiz bo'ylab растушевка qilamiz. Подводка ni kiprikni ildizi tugagan joydan 1 millimetr o'tib, tepaga qaratib va ko'zni ochtirib olamiz. Mana, ko'rib turganingizdek, 1 millimetr o'tib, tepaga qaratib chizdim va tepaga qaratib chizgan liniyamizdan pastga yo'naltirib chizib chiqamiz. Ana o'shanda идеальный подводка formasi kelib chiqadi. Mana, ikkala ko'zlariga ham bir xil qilib chizib oldik. Подводка larimizni chizib olganimizdan so'ng, man o'zimni блеск larimdan foydalanib, блеск larni yopishtirib oldim va ortiqcha блеск larni olib tashlab, ko'z tagini bo'yaymiz. Ko'z tagini bo'yashda birinchi rangimizdan foydalanamiz, boshida ko'rsatib o'tganman, va подводка ni ham kiprikni ildiziga berib olib, ustini qora тень bilan закрепить qilamiz va ko'z tagiga ham обязательно блеск larimizdan yopishtirib olamiz. Va qoshlarimizga navbat. Qoshlarimizni dum qismidan boshlab oldiga qaratib, тень da to'ldirib chiqamiz qoshlarimizni ham. Qoshlar tabiiy va o'shanda chiroyli bo'lib ko'rinadi. Lablarimizga ham yetib keldik. Manda Flormar pomadalari va блеск lari. Ko'rib turganingizdek, tabiiy va chiroyli ko'rinadi. Makiyajimiz tugadi. Kommentariyada fikringlarni kutib qolaman.